bismillahi rohmanir rohim bismillahi rohmanir rohim inuqoi dard va davo kitoblarini sharhida davom etyapmiz bugun o'ninchi yigirmanchi aprel ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda boshlagan mavzularimiz gunohlar shaytonni insonga qarshi shaytonga kuch berishligi mavzusi qanday qilib qalp shayton qalbni ko'zni quloqni egallab odamni ya'ni yo'ldan ozdirishligini gapirdik bugun tilni egallashligi haqida shayton so'ngra iblis aytar ekan oshnalariga til chegarasida turinglar chegarasida deb nomlayotganligini sababi chunki aytdiku qalbga olib boradigan yo'llar bular ya'ni til ko'z quloq va hokazo shu tilda yo'lini oldini olinglar qalbga borishligini chunki katta bir chegara bu ham podshohning ro'parasida turuvchi chegara bu ya'ni masalan qalbni podshoh deydigan bo'lsak shu podshohni ro'parasida turadigan narsa bu til ya'ni to'g'ri qalbga borib taqaladida tildan chiqayotgan narsalar yoki tildan kirayotgan narsalar va shunday qilib bu odamga shunday gaplarni tilida joriy qilinglarki unga zararli gaplardigina gapirsin o'ziga va foydasi yo'q gaplarnigina gapirsin va uni man qilinglar unga biror bir foydalik ollohning zikri joriy bo'lishligini ya'ni umuman qalbidan bir ollohni zikri o'tishligini tilidan ollohni zikri o'tishligini man qilinglar deyapti va bir istig'for aytishdan man qilinglar qur'onni tilovat qilishdan man qilinglar bandalarga nasihat qilishidan yoki bir foydali ilmni gapirishidan ham man qilinglar shun ko'rasizki gohida bitta odam masalan ikki soat kino ko'rib o'tiradi yarim soat quron o'qiy olmaydi nimadan bu demak shayton qo'ymayapti uni ana shunaqangi ho'p nimaga qo'ymas ekan nima sabab bo'ladi qo'ymasligiga gunohlar ana shu tilni shaytonlar egallab oladi o'tirib zikr qilgani ham qo'ymaydi qur'on o'qigani ham qo'ymaydi bir ilm olib yoki ilm tarqatgani ham qo'ymaydi va sizlarga bu chegarada ya'ni tilda ikkita buyuk ish bor qaysisini egallasanglar ham hechqii yo'q sizlarga ya'ni inson tilida ikkita ishni qildiringlar boshqa narsani zarari yo'q sizlarga birinchi ish insonga botilni gapirish agar shuni qildira olsanglar bo'ldi endi yetadi bu odamga botilni gapira olsa chunki botilni gapirayotgan odam sizlarni birodarlaringdan bir birodar bo'ladi u shayton u va sizlarni eng katta askarlaring yordamchilaringdan bo'ladi mana hozirgi kuna salomlaringzda ko'rasiz bu narsani u haligi tog'utlar qilmagan ishni işte saroy mullalar qiladi tog'utlar chiqib xalqni bosolmayotgan paytda dinni xalqdan yo'qotib yani, ular chiqib turib odamlarga ana shunaqa narsalarni tushuntirib o'zlaricha ya'ni tog'utlarga odamlarni bosib beradi bu birinchisi shuni qildir olsanglar yetadi deyapti ikkinchisi esa haqdan sukut qildiringlar hech bo'lmasa ana shu ham yetadi agar botilni gapirtirolmasanglar chunki Çünkü... haqdan sukut qilayotgan odam u ham sizlarni bir soqov birodarlaring narigi tepadagi birinchisi gapiruvchi birodarlaring bo'lsa u uh, nutq qiluvchi botilni gapiryaptiku mana bu bo'lsa botilni gapirmasa ham indamay pisib o'tiribdi u ham sizlarni birodarlaring deyapti shayton aytyapti buni faqat soqov birodarlaringu ehtimol uh, o'sha ikkinchi birodarlaring soqov birodarlaring sizlarga narigi birodarlaringdan foydaroq bo'lishligi mumkin qanday desangiz masalan hozir <laughs> qarang shunaqa hayotda vaziyatlardan o'tadiki odam bir odam <laughs> chiqib botilni gapirib yotibdi uni botilligini hamma bilib oladi lekin agar bitta odam chiqadida bilib turib <laughs> shu botilga gapirmay indamay o'tiradi odamlar keyin buni indamay o'tirganidan haligi botilni haq deb o'ylaydi qarabsizki mana bu kishini odobli bo'lib indamay o'tirgani yomonroq bo'ladi chunki odamlar mana shu odam indamay o'tiribdiku deydi agar bu gap yomon gap bo'lganda gapirardida shu odam deydi ko'ryapsizmi ana shunday qilib mana bu odam soqov shayton bo'ladi shaytonni birodari u gapirmasa ham botilni ya'ni chunki odamlar indamay o'tirganidan aldanadi ya'ni mana shuning uchun ham nasihatgo'ylarni bir so'zi shaytonun ahrosu botilni gapiruvchi notiq shayton bo'lsa haqdan sukut qilib o'tirgan odam soqov shayton nimasi yani, shayton uni indamay o'tiribdiku bu desangiz chunki odamlar uni indamay o'tirganiga aldanadi keyin boshqa odam gapirsa kerak bo'lsa gapirayotgan odamni malomat qiladi manaviki indamay o'tiribdi desa nega gapirasan deydi hozir mana hayotda shunaqa darajaga kelib qoldikku kim ki ki, hech ki, kim bilan haligi o'chakishmasa hech kimga teginmasa qo'pol qilayotganda hech kimni haligi mushugini pish demasa o'sha odam go'yoki eng yaxshi odam ana shunaqa bo'lisi kerak deydi ko'ryapsizmi mana qarang aldanish qanaqa o'lyapti mana bunaqa odam keyin mana shaytonni ahros deb ya'ni soqov shayton deyiladi chunki buni deb odamlar haqni gapirayotgan odamni yomon ko'radi mana bular andamay o'tiribdi deydi senham ndama o'tir deydi shaytonga ana shu ikkala toifadan bittasi bo'lsa yetar ekan yo botilni gapirtir deyapti yoki haqdan sukut qildir odamni ikkitani agar eplasang yetadi deyapti ana shu uchun shu chegarani ya'ni qalbga olib boruvchi mana shu yo'lni lozim tutdinglar shu yerda ribot turinglar shayton oshnalariga aytyapti ribot turish degani chegarada himoyada turinglar haqni gapirib qo'ymasin ehtiyot bo'linglar yoki botildan sukut qilmasin botil gapirsin va unga botil gapirishda ziynatlanglar har xil yo'llar bilan mana hozirgi kunda maslahat deydi mafsadat deydi yanaalgi foydasi bor endi shuni gapirib tursak hozir deydi endi gapirmasak hozir zarari bor deydi har xil bahonalar bilan ana shunaqa qilib botilni de gapirtiringlar unga deyapti va haqni gapirishdan esa uni har xil yo'llar bilan qo'rqitinglar unda ikita hozir haqni gapirsang yomon bo'ladi o'zingga zarar keladi de, ahvolingga deydi qarindoshingga otangga onangga zarar har xil yo'llar bilan haqni gapirishdan uni qo'rqitinglar deydi va bilinglarki ey bolalarim deyapti shayton til chegarasi bani odamni men ana shundan halok qilaman bu hadisdan olinganda rasululloh sollalloh alayhi vasallam mana shu halok qilgan odamlarni dedilaru jahannamga yuztiban yiqitadi shayton mana shuni aytadi ana shu til bilan men odamlarni halok qilaman deydi o'sha bilan men yuztiban qilib jahannamga tiqaman deydi bu ham o'sha hadisda kelgan qancha qancha men qatl qilgan asir olgan jarohatlangan odamlar borki ularni hammasini shu joydan men tutganman ya'ni shaytonga asir tushgan shaytonni qo'lida qatl bo'lgan shaytonni qo'lida jarohatlangan odamlarni iblis aytyaptiki qanchasini men shularni shu tildan ushlayman deyapti shuning uchun ham men sizlarga bir vasiyat qilaman deydi shayton uni sizlar yodlanglar birlaring insonlardan iborat bir oshnasining tiliga ko'ra bir gapni gapirsin ma ha? bu ham aslida oyatda keldiku jin shaytonlar odam shaytonlari tilidan gapiradi ana shuni aytyapti hozir iblis birlaring bir insonlardan oshnasini tilidan bir botildi gapirsin narigisi bo'lsa keyin ikkinchi bir shaytoning eshitayotgan odamning tilida tursin u ham ya'ni tasdiqlash uchun bittang borib deyapti bir birodaringga oshnangga insga ya'ni botilni gapirtir ikkinching borib turdi eshitayotgan odamni tilida turib turdi ikkinchiing uni tasdiqla ikkita bo'ladida keyin bular ikkinchisi tasdiqlagandan keyin keyin uni yaxshi sanab gapirsin ikkinchi ha ha rostdan rostdan deb turadida u va uni buyuklab gapirsin va undan ajablansin e vo deb haligi ajablanib undan uni shijoatlantirib tursin deyapti birinchi botilni de gapirayotgan odamni va u o'sha oshnasidan qayta qayta uni aytishlikni talab qilib tursin yana bitta ayt haligi gapni yana bitta ayt deb yani, boplading zo'r qilding debda ko'ryapsizmi shaytonlar qanaqa ish qiladi ikkita odamni oldiga boraarkanda xullas bittasiga gapirtirar ekan botilni ikkinchi eshitib turganiga esa uni tasdiqlattirar ekan uni po'sh po'shlab ko'tar ko'tar qilib mana zo'r qilding zo'r qilding deb yana bitta gapir yana bitta gapir deb orqasidan uni gijgijlab turasan ikkinchi mana mana yani shunday qilib ko'payadi botil shunday qilib har xil yo'llar bilan insga qarshi sizlar bir birlaringga yordam beringlar deydi hamma eshikdan kiringlar insga qarshi va hamma yo'lda insonga pistirma qo'yinglar men robbilaringga <laughs> nimani qasam ichganligimni bilasizlarmi degan haqiqatdan iblis alloh taoloni oldida qasam ichgan allohga aytganki meni yo'ldan urganing sabab men seni to'g'ri yo'lingda ularni oldida o'tiraman degan allohga qasam ichgan qasami qayerda ana shuni shunideyaptiyu shu qasam qasam ichamanki men odamlarni hamma yo'liga o'tirib olaman degan seni senga olib boradigan to'g'ri yo'liga o'tirib olaman odamlar uchun so'ngra ularni oldidan kelaman ortidan kelaman o'ngidan kelaman chapidan kelaman aksarini shukur qiluvchi holda topmaysan shayton hozir o'zini zurriyotiga aytyaptiki mana shu qasamni unutmanglar meni men qasam ichib qo'yganman iblis deyapti nima odamlarni mana shunaqangi yo'ldan urishga deyapti mana ko'rmaysizlarmi men odam bolasiga qanaqa qilib hamma yo'llarida o'tiraman biror yo'ldan o'tib ketolmaydi mendan illo boshqa yo'lda oldidan chiqaman o'tib ketaolsa ham yani deyapti hattoki insondan men hojatimga yetmaguncha yoki hojatimning ba'zisiga yetmaguncha qo'ymayman inon degan shug yani. yani uchun ham inson o'ylab ko'rishi yani kerak mana shayton shu darajada qasam ichgan yani ekan meni hozir nima qilyapti shayton odam hozir o'ylaydiki xuddiki shaytondan qutulganda u yo'q o'zing o'yla shayton qasam ichgan seni hamma yo'lingdan chiqaman degan o'ylab ko'r qaysi yo'ldan kelyapti senga shayton ya'ni va rasullari ularni bundan ogohlantirgan ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shu narsadan bizni ogohlantirganlar rasululloh odamlarga aytganlar shayton odam bolalarining hamma yo'liga o'tirib oladi ya'ni hamma yo'li degani qaysiki ollohga olib boradigan yo'l deb o'ylasangiz bilingki ustida shayton bor sizni shundoq ollohga qarab ketaverishingizga qo'ymaydi ilm bo'lsa ilmda da'vat bo'lsa da'vatda jihod bo'lsa jihodda de. hamma narsada de. albatta ustida shayton turgan bo'ladi sizni yo qaytaradi yo chiqaradi yo'ldan yo orqaga kay, qaytaradi ya'ni yoki buzadi to'g'ri yo'lda yurishligingizni birinchi mana islom yo'lida o'tiradi odamga shayton bunday islomga kirmoqchi bo'lsangiz sizni va abaik keladidadeydi islomga kirib sen diningni eski diningni ya'ni ota bobolaringni dinini tark qilasanmi deydi shuning uchun ham qarasangiz haligi ki, islomga kirayotgan odam asli hech şey narsa yo'qotmaydi lekin shu narsalardan qo'rqayotadi endi shuncha tarixda yurgan vaqtimdagi ishlarim endi meni bekor bo'lib ketadimi bekor yashagan bo'lib chiqamanmi deydi ana shundan qo'rqib islomga kirmaydi ya'ni shaytondan ekan mana shu narsa keladida diningni otangni dinini tark tarqilasan deydi inson endi shunda unga xilof qiladida islomga kiradi bor deydida alloh islomni nasib qilgan odam bo'lsa islomga kiradi endi bu yo'l qo'ldan ketdimi bo'ldi deb qo'ymaydi shayton hech qachon boshqa yo'lga o'tiradi endi tabiiyki kishi islomga kirgandan keyin islomi komil bo'lishligi uchun hijrat qilish kerak xususan kufr yurtlarida yashayotgan odam bo'lsa islomni to'liq tushuna olmaydi hijrat qilib bir musulmonlar ichida yashamaguncha shu uchun ham endi shayton keladida unga deyilyapti hijrat yo'lida o'tiradi unga aytadiki sen hijrat qilib yeringni samoyingni haligi musoffo osmonnida ya'ni tashlab ketasanmi deydi shunday joyda tashlab qayerga ketasan deydi endi buni qo'ymaydi har xil fitnalarni olib keladi haligi gaplarni shayton chiqarganda shuning uchun badal fath fathdan keyin hijrat yo'q uni rasululloh makkadan qilganlar shu bilan makka fath bo'lgandan keyin hijrat tugagan qayerga hijrat qilasan besh mingta masjid bor deydi masalan har xil gaplar mana shularni olib keladi shayton inson nima qiladi unga ham xilof qiladida hijrat qiladi endi alloh nasib qilsa ana shu shaytonni yengaveradi odam hijrat qiladi endi hijrat qilgandan keyin ham bu to'liq islomni baigi cho'qqisiga yetdi degani emas hali jihod qilish kerak endi keyin nima qiladi jihod yo'liga o'tiradi jihad o'tiradijihod yo'liga o'tiradi ya'ni qilma jihod deydi unga aytadiki jihod qilasanmi sen deydi o'ldirilasan moling taqsimlab ketilinadi xotining erga tegib ketadi deydi insonni shu narsa qo'rqitadida hos erkak odam bo'lsa shuncha yil ishlab işte, topgan puling deydi taqsimlab yo'q bo'lib ketadi xotining bo'lsa bittaga tegib ketadi deydi xususan hayotda qarasangiz shunday bo'ladi ham aytdikku erga tegmayman deb erini janozasi hali tugamasdan erga tegib ketganlar dei masalan ana shunaqa narsa bo'ladi keyin mana bu yerda bu shayton ana shularni ko'rsatib odamni qo'rqitadi ko'ryapsanmi deydi sen o'zing hozir xotini erga tegib ketadi deydi yoki bo'lmasa masalan xor bo'lib yuradi qarasangiz ana u keyin odamni qo'rqitadi men hozir o'lib qolsam deydi xotinim xor bo'lib qolib ketadi orqamdan shunaqa deydi ha endi mana shunday qilib rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar o'sha hadisni davomida bu hadis hozir bu imom nasoiyda imom ahmadda ibn hibbonda buxoriy tarixda keltirgan ya'ni sahih hadis shunda rasululloh aytganlar xilof qilsada jihod qilsa unga jannat deganlar shunda ham shaytonga xilof qilsada uchinchisidaam jihod qilsa endi ko'ryapsizmi hozirgi kunda hayotda aytayotgan odamlarimiz ko'pchiligi tashqarilarga hijrat qilib chiqib ketgan o'zidan o'zi bo'lib bunday joylashib o'rnashib qolgan odamlar jihodni yomon ko'rayotganlar ana shu joyda qolib ketgan o'rtada mana bir vaqtlar hjra qilib chiqqan ular ham lekin ana shu o'rtadagi fitnasida qolib ketgan ular aslida hijratiga ham qarasangiz qo'ysangiz hijrat ham qilmasdi u do'ppi kelgandan qochib ketgandan hijrat qiladi oxiri agar unday o'zing qil desa qilmaydi o'zi ham o'shani shunday qilib oxiri keyin qolib ketgan o'sha o'rtadagi bosqichda ya'ni endi qiziq joyi hozir din dushmani deb sanalayotgan odamlar yoki ana yani shu ekstremist deb sanalayotgan odamlar ayni shu uch narsaga chaqirmaydimi iymon haqqoniy hijrat va jihod qarangki endi ayni shu shaytonga yoqmaydigan narsaga chaqirayotganlarni ekstremist deb nomlanishligi bu nomlovchilarni shayton ekanligiga dalil emasmi chunki rasululloh aytyaptilar bu uch narsaga kim qarshi chiqar ekan shayton qarshi chiqar ekan ha endi hozirgi zamonda ham ayni shu uch narsaga chaqirayotgan odamni yomon ko'rayotgan kim bo'ladi u jihodga hijratga iymonga chaqirayotgan odamni yomon ko'rayotgan endi shu shaytonni odami bo'ladi u xullas iblis aytadiki o'zining haligi iblisvachchalariga ana shunday qilib hamma yaxshilik yo'llarida o'tiringlar hadisda eng kattalari misol qilib berilgan xolosda iymon jihod hijrat degan narsalar ya'ni hijrat jihod boshqa narsalar ilmda ham xuddi shunaqa masalan ha, ha o'qib kim bo'libdi deydi ha o'qiganlaringni ko'rdikku deydi masalan Ha, da'vat qilganlaringni qanchasini ko'rdik deydi nechtasi qamalib ketdi deydi har xil har qanaqangi yo'lga chiqingki oldingizdan iblis keladi agar ularning biri sadaqa qilmoqchi bo'lsa ham sadaqa yo'lida am o'tiringlar unga aytinglar ichida o'ziga o'zi gapirsin sen mol chiqarasanmi pulingni ya'ni ha o'zing ham keyin ertaga o'sha transhdek bo'lib qolsangchi rostdan shu ehtimol borda qancha odamlarni bilamiz hayotda kechagina katta katta sadaqalar qilib yurib bugun ham o'zi a muhoj bo'lib qolgan yordm so'rab yuribi masa shayton ana shunaqa qilib qo'rqitadi sizni ha sen ham u manzilatida bo'lib ikkalang barobar bo'lib qolasanku keyin deydi tilamchi bo'lib o'zing ham axir sen eshitmaganmisan mana bir odamni tiliga ko'ra aytilingan gap bor bir odam boshqa odamdan sadaqa qilishni so'ragan ekan shunda haligi sadaqa so'ralingan odam aytgan ekan bu mollar bizni molimiz agar buni sizlarga biz bersak biz, biz, biz ham sizlardek bo'lib qolamizku degan baxillarni gapida bu sen ham ertaga o'shanaqa bo'lib qolasan deb sadaqa qilishlikdan qisqasi shayton insonni ana shunaqa qo'rqitadi xuddi shuningdek haj yo'lidan haj yo'lidan qo'rqitadi odamlarga aytadiki axir hajni yo'li xatarlik deydi xususan avvalgi zamonlarda masalan sahro kechib kethihkeak bo'lgan bo'ri bor sher bor har xil yirtqich bor qaroqchi bor yo'llarda hozirgi zamonda masalan qancha pul sarflash kerak haj qilishlik uchun qancha mehnat qilinadi axir deydi xavfku deydi mashaqqat qiyinchilik nima bor shuncha joyga borib kelib deydi hajda yurgan odam joniga ham talofat yetish xatari bor moliga ham talofat yetish xatari bor rostdan qancha pul sarflanadi endi joniga talofat yetishligi hali ham bor masalan qancha odam hajda o'lib qoladi uyagi siqilib nafas qisilib oyoq tagida qolib ketib xatar rostdan ham ni nima kerak shu deydi yoki masalan kasallik tarqaladi deydi hamma har xil odam borgan yerga har joydan deydi ana shunday qilib shayton aytadiki odam bolalariga qolgan hamma yaxshilik yo'llarida ham oldida o'tiringlar masalan oddiy bir ilm olishni qarang oldida shayton qanaqa yo'ldan keladi ilm olgandan keyin deydi amal qilish kerakda unga deydi axir deydi o'zingga hujjatni ko'paytirib nima qilasan deydi hozir senga bitta gunoh bo'lsa johil bo'lib turib gunoh qilsang ertaga deydi ilm olib turib gunoh qilsang ikkita gunoh bor deydi halgi hadisn hayoigzga olib keladi jahannam deb keldi otib bittai oti o'xshab eshakkao'xhab echakcog'i chiqib aylanib qoladi jahannamda nima qilayapsan desa biz odamlarga yaxshilik deb yurardi deydi o'zimiz qilmasdik deydi ana shunaqa hadislarni xiyoliza olib keladida nima qilish kerak deydi ilm olmaslik kerak nega desa chunki amal qilish qiyin ko'ryapsizmi bu ham shaytonni bitta fitnasidan mana anga nima deysiz siz bunga aytaditgan gapiz shuki amal qilolmayman degan gapni senga hali kim aytdi nimaga o'zingga bu yo'lni qonun qilib olyapsan qo'limdan kelgancha qilaman degin olloh qo'lingdan kelmaganini kechiradi xuddi shunday da'vat sohasida ham qarasangiz shunaqa gaplar bor da'vat qilgandan keyin o'zing amal qilishing kerakda deydi ba'zilar yoki ba'zilar aytadiki endi bu da'vat qilishlik uchun masalan haligi imom molikni gaplarini olib keladi sakson mingta yoki sakkiz yuz mingta hadis bilish kerak uch yuz mingta hadis bilish kerak bir millionta ustoz senga ruxsat bergan bo'lishi kerak maqsad nima qilma bu shaytonni yo'lidan bu ko'pchilik o'zicha ana shuni taqvodorlik qilyapman deb aldanib o'tiradi keyin yani. mana iblis shunday qilib o'zining oshnalariga aytadiki shunday qilib odamzodga hamma yaxshilik yo'lida o'tirib olinglar hamma yaxshilik yo'lidan nafratlantiringlar uni qiyinchiliklarini zikr qilinglar u yo'ldagi ofatlarni zikr qilinglar masalan da'vat qilsang qamalib ketasan ertaga surgun bo'lasan o'ldirib ketishadi seni v hokazo har xil qiyinchiliklarni gapirib unga qo'rqitinglar deydi mana endi buni muqobilida masiyat yo'liga ham o'tiringlar masiyat yo'lini go'zallanglar odam bolasining ko'zida uni qalbida ziynatlanlar hozir mana ko'ryapsizku ey yoshligingni harob qilib deb gapiradi din yo'lida yurgan yoshlarga aslida sen harob qilyapsan yoshligingni masiyat yo'lida yurib xuddiki unga o'xshab haligi choyxonama choyxona çaygana ichib fohishabozlik qilib yursa ana shu odam go'yoki yoshligini qadrini bilayotgan odam yoki haligi yoshligida hijobga kirsa bitta qiz ey mazza qilib deydi yoshligini o'ynab qo'yib qolsang bo'lmaydimi kampirga o'xshab hijobga kirib olmay deydi bu ham xuddi shunday o'ylaydiki ana shu masiyat yo'li bir eng odam <FM> bolasini <FM> ko'zida ziynatli qilib ko'rsatadi shayton uni qalbiga ziynatli qilib ko'rsatadi va masiyat yo'lini ziynatlashda o'zlaringga eng katta yordamchi qilib ayollardan foydalaninglar hozir aytamiz mana bu faqat haligi ko'chadagi fohisha ayollar emas dindor ayollardan ya'ni din libosidagi ayollardan foydalanish ham shaytonni uslublaridan bu ha. har xil uslublari bor bui hamma biladi ana shuning uchun aytyapti eng katta sizlarni yordamchilaring bu narsaga ayollar buni bitta bir oddiy misolini ko'rasiz men hozir facebook ochsamda masalan yoki ijtimoiy tarmoqda bir o'zimga profil ochsamda bir narsa qo'ysam unga bir to'rtta odam ham kirib bir narsa yozmaydi layk bosmaydi bitta chiroyli kiyinib olgan niqob taqib olgan ayol agar o'sha yerda bitta shunaqangi diniy savol qo'yib qo'ysa boshqa qo'ysa mana hamma kirib yozadi o'shanga layklar bosadi kommentlar yozadi o'zlaricha bechoralar o'ylaydiki biz diniy savol javob qilyapmiz deydi lekin bu haligi asalga zahar qo'shib beryapti yoki zaharga asal qo'shib beryapti to'g'riroq qilib aytsak agar ana shu uchun aytyaptiki mana shayton hamma narsaga ayollardan foydalanadi ana shu ayollar eshigidan odamlarga kirib olasizlar sizlar deydi shuning uchun ham ko'rasiz qancha savol javob bilan boshlangan narsalar faxshga aylanib ketadi savol javob bilan boshlanadi diniy savol beray bitta deydi u ham bitta diniy javob beraman deydi qarsangiz faxshga aylanib ketib qoladi ana shu ayollardan kiringlar degan mana qanday ham yaxshi yordam ular sizlarga ayollar yoki aytamiz aqiy ahiy qilib boshlanadi uxtiy uxtiy qilib boshlanadi keyin uyog'i boshqa narsaga aylanib ketadi u dindagi ahd va dindagi uht deb boshlanadi ha bir deydi muslima qiynalib qolibdi deydi bir gaplashib yordam beraylik deydi ham aytadi ha bir ahida endi didingdagi deydi bir so'raylik yordam deydi qarasangiz boshqa narsaga aylanib ketadi keyinaa shayton aytadi ayollar sizlarga qanday ham yaxshi yordam buni ayollar sezmasligi mumkin yani ayollar uni qasd qilmasligi ham mumkin shuni biz bilib olaylik inson dushmanni qo'lida qo'g'irchoq bo'lish uchun har doim ham uni inson o'zi qasd qilishi shart emas mana hozir mayda shaytonni qo'lida ayollar qo'g'irchoq deyapmizku uni ayollar har doim qasd qilishi shart emas bilmaydi ham o'zi kerak bo'lsa uni lekin erkak aytamizu biz mana hech qachon ayolga bir singlim deb qaramaydi yolg'on bu gap ya'ni hech qachon hech qachon bu meni o'zimni gapim emas bu qanaqangi bir olimdan so'rasangiz ana shunaqa deydi shayx abu qotada qotala aytib berganlarda o'sha kishi ham u masalan yoshi katta odam bunday o'spirin haligi qizlarga suyilib ketadigan erkak emas shuncha qiyinchilik ko'rgan shuncha hayot endi umuman unaqa narsaga hayoli qolmagan erkak u shahvat unaqa narsaga o'sha kishi aytadida qaysiki erkak kelib senga agar yoki qaysiki bitta qiz kelib senga agar dindagi birodarmiz biz desa bekorni aytdi yolg'on u degan hech qachon erkak bilan ayol nomahram erkak bilan ayol dinda birodar bo'lib yurmaydi shunchaki hech qachon bu bo'lishi mumkin emas narsa illo ayol mayli tushunmasdan shunday bo'lib yurgan bo'lishi mumkin tushunmaydi ayollar endi buni lekin erkak unaqa emas erkak ayolni eshitdimi ayolni ovozini eshitdimi yoki ayolga qaradimi tamom u unga ayol deb qaraydi hech bir uxt shunchaki dindagi deb emas masalan ana shuning uchun ham aytyapti manaavnuuaakum iblisni gapi bu u ayollar sizlarga qanday ham yaxshi yordam deganyaday va rijlayn so'ngra iblis aytar ekan oshnalariga sizlar endi yana ikki qo'l ikki oyoq chegarasini lozim tutinglar ya'ni bitta bitta egallayaptiyu ko'z quloq til qo'llar oyoqlarni ham egallanglar deydi qanday qilib qo'l bilan oyoqni iblis egallab nima qildiradi ular bilan sizlarga zarar beradigan narsani u zarba berishdan yoki o'sha yo'lda yurishligidan man qilinglar ya'ni yaxshilik yo'liga yurishidan man qilinglar yoki sizlarga zarar beradigan ish qilishligidan yani iblislarga zarar beradigan ish qilishlikdan man qilinglar deydi to'singlar uni ya'ni bilinglarki sizlarga bunda eng katta yordamchi mana bu chegaralarni lozim tutishlikda yomonlikka buyuruvchi nafs bilan bitim tuzib qo'yish ya'ni odamni ichida nafsul ammaro borku yomonlikka buyuruvchi nafs o'sha bilan kelishib olinglar deyapti iblis qolgan hamma a'zolar a'zolariini o'z o'zidan odam qo'lda ham oyoq'da ham ko'zda ham quloqda ham tilda ham hamma narsani iblis uliga ishlata boshlaydi agar nafsni egallasa mana shuning uchun nima qilish kerak iblis aytyaptiki u nafsni egallashinglar uchun sizlar nafsga yordam beringlar va unga sizlar sizlart keyin u bilan foydalaninglar unga birinchi yordam beringlar ya'ni haligi sizga nafsga yoqqan narsalarni olib keladida u keyin nafsizdan foydalanadi sizni yuqoridagi a'zolaringizga qarshi unga madad beringlar va undan madad olinglar birinchi beradi keyin oladi sizdan va u bilan birga sizlar xotirjam nafsga qarshi urishinglar keyin xotirjam nafs ke iymon ya'ni ikki xil nafs borkuyan mutmain nafs bor xotirjam nafs iymon nafs haligi ammora nafs bor yomonlikka buyuruvchi nafs ingliz nima deyapti hozir yomonlikka buyuruvchi nafs bilan bitim tuzib xotirjam iymon nafsiga qarshi urush qilinglar ana shunda ko'rasiz odamni ichida urush boshlanadi mana iymon nafssiz mutmain nafs qilmagin qilmagin deyaveradi yomonlikka buyuruvchi nafs qarasangiz qilgin qilgin bu yoqdan ko'zlaringiz quloqlaringizni tillarigiz qo'llaringiz oyoqlarigizni ishga solaveradi nafs mana shunda odam o'zi bilan o'zi urushadi ichida ya'ni shayton yani. aytyaptiki sizlar ana shu xotirjam nafsni sindirishga harakat qilinglar uni kuchini botil qilishga harakat qilinglar bunga biror yo'l yo'q illo sizlar o'sha xotirjam nafsni moddalarini undan qirqib qo'ysanglar erishasizlar bunga xotirjam nafs moddasi nima moddasi degan uni energiyasi qur'on masalan sunnat ibodat zikr masalan ala bizikrillahi tatmainul qulub dediyu olloh zikrlar bilan allohni zikri bilan qalblar xotirjam bo'ladi iblis aytyaptiki hozir oshonalarga qachon sizlar xotirjam nafsdan uni ana shu ozuqalarini uzib qo'ysanglar xotirjam nafs holdan toyadi keyin narigi yomonlikka buyuruvchi nafsga yordam berasizlar yengib tashlaydi buni ya'ni mo'minni iymon nafsini yengib tashlaydi shayton ya'ni ammora nafs bilan va keyin haligi yomonlikka buyuradigan nafs esa uni quvvati kuchayadi qarabsizki sizlarga u yordamchilaring itoat qiladi yoki o'sha yordamchilar yuqoridagi nafslar ya'ni ana shunda sizlar keyin qalbni qal'asidan tushirib olinglar endi bu yerda hozir bir majoziy gaplarni gapiryapti ya'ni xuddiki bir podshohni saltanatiga hujum qilishdek qilib tasvirlayaptida shayton insonni qalbiga hujum qilishligini biz aytdikku qalb xuddiki qalbda qal'ada turgan podshohga o'xshaydi qolgan a'zolar uni himoya qilayotgan yonidagi vazir askar shunga o'xshagan narsalar masalan urushda eng oxirgi bosqich nima bor bitta qal'aga hujum qilgandan keyin o'sha podshohni ushlab taxtidan tushiriladiyu xuddi shunga o'xshatyapti hozir shayton ham ana shunaqa qilib bitta bitta a'zolaringni egallab egallab keladida keyin ki, podshoh bo'lmish a'zoying qalbni taxtidan tushiradi borib ya'ni seni mutlaq egallaydi demoqchi uni mamlakatidan uni chetlatinglar va podshoh o'rniga nafsni o'tkazinglar keyin qalb o'rniga ko'ryapsizmi ana shunda insonni qalbi bo'lmaydi nafsi bo'ladi qalb bo'shadi u podshohlikdan olib tashlashidi uni inqilob qilishdi qalbga ya'ni endi nafs uni o'rnida boshliq bo'lib insonni boshqaradi qalb emas ya'ni ana shunda tushunasiz haligi odamlar manayarimga yoqmayapti deydiyu A, ma chunki qalb qolmagan nafs egallab olgan u qalbni o'rnini u mana bu ma yerda nafs agar yo'q bo'lsa qalb bo'lsagina u odamga haq yoqadi ana shunda u nafs sizlar nimani istasanglar sizlar nimani yaxshi ko'rsanglar shunigina buyuradi keyin odamga mana endan so'ra deydi shayton so'raver deydi h biladida shayton mana kim o'tiribdi nafs o'tiribdi u qalb emas ha sizlar nimani istasanglar o'shani aytadi keyin u nafs deb mana va hech qachon u nafs sizlarga albatta hech qachon sizlar yoqtirmaydigan ishni qilmaydi sizlarga hech qachon nimani sizlar istasanglar o'shanigina muhyo qilib beradi xuddiki ana shu narsa hozir qarang kichik qalblar ichida bo'layotganidek davlatlar ichida ham bo'lyapti misol aytaman sizga misrda ehvonlar podshohlikka keldi qarang ana shu paytda izrail yonida turibdiku endi bu misrni mana o'zini taxtiga qo'rqdida ihvonlarni olib tashladida o'zlaridan bo'lgan mana u podshohni sesinni olib kelib qo'ydi endi hech ularga yomonlik kelmaydi budan aksincha o'sha izrail nimani istasa shu keladi misrdan ularga endi ierdaniyaga ham xuddi shunaqa o'zlaini odamini olib kelib qo'ygan saudiyaga ham xuddi shunaqa o'zlarini odamini olib kelib qo'ygan ko'ryapsizmi faqat va faqat o'zlarini xuddi shu narsani shayton qalbda ham amalga oshirar ekan qanday qilib desangiz bittata qalbdagi yuqoridagi a'zolarni ishdan chiqaraveradi chiqaraveradi chiqaraveradida qalb işte, zaiflashib ketgandan keyin shunday qalbga hujum qilib qalbni olib tashlaydida o'rniga nafsni o'tkazib qo'yadi taxtga ke. qarabsizki keyin u nafs ulgur o'sha iblis <imitabiliyaz> nima desa shuni keyin bajo qilaveradi hech uni gapini inkor qilmaydi va shu bilan birga u nafs keyin sizlarga sizlar unga nimani bir ishora qilsanglar unga xilof ham qilmaydi bitta ishora qilsang bo'ldi xilof qilmaydi ishorangga ham balki unga sizlar nimani shundoq ishora qilsanglar uni qilishga shoshiladi u labbay deb qiladi ya'ni endi shu orada agar sizlar qalb o'zini mamlakatiga yana hujum qilishga talashishga tayyorgarlik ko'rayotganligini his qilsanglar va bundan keyin sizlar xotirjam bo'lishni istasanglar qalb bilan nafs o'rtasida nikoh bog'lab qo'yinglar ya'ni masalan har qanday podshoh podshohligidan tushgandan keyin baribir qaytgisi kelaveradiyu podshohligiga qalb ham shunday nafs uni o'rnida o'tirganini ko'rsa baribir qalb qaytgisi kelaveradi o'ziga o'rniga ya'ni shunda nima qil deyapti iblis qalb bilan nafs o'rtasini nikohlab qo'y deyapti bu nima degani bu ham bir majoziy gap ya'ni qalbga nafsdan yoqaydigan narsalarni ber endi nafs qalbga yoqadigan narsalarni bersin ziynatlanglar keyin nafsni ya'ni qalbga va chiroyli qilib ko'rsatinglar nafsni qalbga va yer yuzida mavjud bo'lgan eng go'zal kelinchak suratida nafsni ziynatlab qalbga ko'rsatinglar qara shunday yaxshi narsaku bu nafs deb haligi qalbiz bilan qalbizni nafsiz bilan ovraydi shayton qalbimizni aldaydi nafs bilan ya'ni sen bir buni ta'mini visol ta'mini totib ko'r bir deydi qalbga aytadi buni sen bu qiyinchilik bilan bir maishat qilib ko'r deydi qalbizga aytadi nafs bilan bir ish qilib ko'r deydida xuddi shuningdek sen yana shuncha paytdan beri qaragin mana jang ta'mini totib keldingku ya'ni shuncha paytdan beri urush qilib kelding qalbga aytyaptida buni iblislar shuncha paytdan beri sen urushib urushib bu nafs bilan qancha to'polon qilib kelding va tana achchiqligi va urush achchiqligini totib kelding endi birpas damoda sen ham deydi qalbimizga aytadi buni endi sen bu tinchlik lazzatini bir o'lchab ko'rgin narigi urush lazzat urush achchiqligi oldida qanaqangi shirinligini bilasan deydi urushni qo'ygin urush qiyinchiliklari tugasin urush baribir bir kun gün, ikki kunda tugamaydigan narsa bu o'limga ulashib ketadi baribir o'limga ulashib ketadi ya'ni o'lguningcha davom etadi bu urush seni quvvatlaring bu doimiy urushdan zaifku gohida kerak bo'lsa ozroq dam ol olgin keyin urushasan deb ana shunaqa narsalar bilan yo'ldan uradi deyapti de. ya'ni xulosasi shuki bu gapni bu narsa hozirgi kunda haqiqiy janglarda ham bo'ladi qalb jangida ham bo'ladi bu haqiqiy janglarda deganimiz masalan urush qilaversa urush qilaversa gohida haligi odamga shayton keladida sen ham bir dam ol tinmay urushaveradimi odam bir masalan tinchlik lazzatini ham ko'rda endi sen dunyoga urushgani kelmagankusan deb odamni qanday aldaydi yo'ldan ana shunga o'xshab qalbni ham shayton aldaydi sen bir nafsga qara ha deb urushavermaysan charchab qolasan urush bir kunda tugaydigan narsa emas dam ol dam ol urushish kerak ha deb urushaversang keyi urishga umuman yaramay qolasan deb ana shunaqa yo'llar bilan aldaydi masalan qarasangiz haligi bokslarda raundlar bo'ladiku shuning uchun ham birinchi raundikkinchi raund uchinchi raund to'rtinchi raund va hokazo nima uchun shu narsa bo'ladi chunki tinmay urushaversa rostdan ham kuchi qolmay qoladida besh daqiqa urishadida keyin to'xtaydi bir ozroq dam oladida keyin turib yana urishadi yana to'xtaydi va hokazo shayton aytyaptiki qalbni ana shunaqa deb nafsni yo'lig'iga yurg'izishga undaydi ozroq nafsga qara mana qaragin deydi hamma vaqtdan urushavermaydiku bir besh daqiqa dam ol deb bir nafsni lazzatini totkizadi qalbga bo'ldi qalb shu bilan pishdi keyin mazasini ko'rsa bir nafsni qalb keyin rostdan ham mana o'shanga yopishib qoladi endi iblis shunda aytadiki ey bolalarim bunda yana ikkita lashkar bor katta katta lashkarlar o'shalardan sizlar foydalaninglar ular sizlar bilan ekan sizlar hech yengilmaysizlar ya'ni qalbni aldashda işte. birinchisi g'aflat lashkaridan foydalaninglar ya'ni qalbga masalan g'aflat hissini soladi g'aflat degani odam bir payt masalan o'tirib ollohni unutadi yani mana shu g'aflat degani a odamni qalbini ollohdan oxirat diyoridan har xil yo'llar bilan g'ofil qilinglar sizlarga bunda maqsadlaringni hosil qilishlikda bunda eng mubolag'alik narsa mana shu <fey fey fey tâhsili> mana <gharadikum min delik> shundan da yaxshi narsa yo'q ya'ni agar odamni qalbini g'aflatga tushira olsanglar bundan yaxshisi yo'q deyapti chunki qalb agar allohdan g'ofil qolsa sizlar unga imkon topasizlar va qalbning yordamchilariga ham imkon topasizlar u nima edi qalb yordamchilari yuqorida aytilingan ko'z quloq til qo'l oyoq aql va hokazo ana yani shu uchun ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo qilardilar la ila nafsi kiprik qoqqincha muddat ichida ham meni nafsimga suyab qo'yma deganlar chunki bir muddat g'ofil qolsa odam birdanga shayton o'sha yerda kirishga harakat qiladi bu birinchi lashkari ekan shaytonni ya'ni qalbga kirib olishlikni ikkinchi lashkari shahvat lashkarlaridan kiringlar ularni qalbida buni ziynatlanglar ko'zida uni go'zal qilib ko'rsatinglar shahvatlarni ya'ni mana shu ikkita askar bilan hujum qilinglar sizlarga odam bolalari ichida bundanda kuchlik bir do'st yo'q ya'ni shahvat va g'aflat endi ikkilasi ham jamlansa qanday bo'ladi mana qarang bitta odam ham g'ofil ham shahvatparast yani tamom shaytonga hamma tomondan eshik ochiq yani deganida bu odam uchun yani ana yani shu ikkita askar bilan hujum qilinglar sizlarga bularchalik boshqa bir foydali askar yo'q deyapti g'aflatga shahvat bilan shahvatga g'aflat bilan foydalaninglar nima degani bu masan bitta odam g'aflatga toydirmoqchi bo'lsanglar uni g'aflatga yetarmoqchi bo'lsanglar shahvat bilan shahvatingizni qo'zg'aydi shahvatinizga yoqimli narsalarni olib keladida shahvat qilganingizdan keyin g'ofir bo'lib qolasiz endi agar sizga shahvatni olib kelolmasa g'aflatni olib keladi ya'ni masalan bitta misol tarzda aytsak mo'min shunday turgan joyida harom uslub bilan shahvatini qondirishdan ollohdan qo'rqadi tapbitta tomdan tasha tushgandek harom uslubda shahvatni qondirib ketavermaydi shayton nima qiladi shunda g'aflat bilan shahvatga olib boradi qanday qilib desangiz yuqorida aytilgan usul masalan o'tiribsiz hozir u quron o'qib o'tirgan joyingizda dars qilib o'tirgan joyingizda birpas to'xta dam ol bunday bir miyangni dam oldir deydida inson bunday kirib o'tirib internetda masalan bir nashida eshitgisi kelib qoladi to'g'rimi ha keyin nashida eshitadi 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 nashidalarni ichidan ayollar chiqib keladi g'aflat ketyaptimi g'aflatdan keyin sekin sekin ayollarga qaraydi ayollardan keyin kino ko'radi qo'shiq eshitadi işte va hokazo g'aflatdan shaytonga qaratib olib ketadi shahvatga qaratib g'aflatdan shahvatga qaratib olib ketadi endi gohida aksini qiladi deyapti shahvatdan g'aflatga qaratib olib ketadi bu nima degani ya'ni ana shu shahvatga olib borib olgandan keyin endi bu bir kun ikki kun uch kun to'rt kun davom etaverganda shahvat umumiy tarzda g'ofil qilib qo'yadi odamni juziy shahvat umumiy g'aflatga olib boradi yoki juz'iy g'aflat umumiy shahvatga olib keladi mana shuni aytyaptiki iblis o'zini ayonlariga aytadi g'aflatga shahvat bilan shahvatga g'aflat bilan foydalaninglar deydi ikkita g'ofilni o'rtasini keyin unashtirib qo'yinglar nima degani bu ya'ni bitta odamnian shunday qilib g'ofil qilishga erishsanglar ollohdan g'ofil qilishga ikkinchi bitta g'ofil bilan tanishtirib qo'yinglar uni deydi ana shunda taqdir taqozosi bilan tanishdim deb o'ylaydi odamlar masalan uchrashib qoldik tanishib qoldik banogoh deydi internetda tanishib qoldik deydi gohida qiz bilan o'g'il masalan gohida ikkita erkak bilan erkak ham bo'lishi mumkin yoki gohida ayol bilan ayol ham ikkita g'ofillarni shayton tanishtirib qo'yadi ular o'ylaydiki olloh bizni deydi uchratdi bir birimizga qara deydi asliesa shayton tanishtirib qo'yadi ularni nima uchun ikkita g'ofilni bir biri bilan tanishtirib qo'yadi bir birini g'ofilligiga undasin unisi chiqadida buni masalan po'sh boshlaydi ey siz mashalloh siz deydi sizi deydi bunisi chiqadi bunisini osh boshlaydi qarabsizki ikkita g'ofil bir birini ko'tar ko'tar qilaveradi g'ofilligiga so'ngra bu ikkita g'ofil bilan deyapti qarang endi ikkita bo'lishi ham shart emas bu ikkita jins ehtimol ikki mingta bo'lishi mumkin bunaqalar tanishtirib qo'yaveradi bir birini keyin ana shu ikkila g'ofir bilan zokirga qarshi foydalaninglar deydi ya'ni zokir kim endi zokir a tuppa tuzuk ibodat qilib yurgan odam g'ofilni ziddi g'ofilni ziddi zokir ya'ni ollohni esida yodida olib yurgan odam shayton aytyaptiki ikkita g'ofilni tanishtirib qo'yganinglardan keyin ikkita g'ofilni iji bor mana zokirga yopishsa endi deydi unga yopishadi kelib ikkalasi keyin endi nima qilyapsan qo'y deydi o'tirmaydi gaplashaylik ozroq deydi gapir o'tiraylik deydi odam ma bir hol ahvol so'ramaysan deydi va hokazo ana shunaqa gaplar bilan ikkita g'ofil kelib oladida zokirni yo'lda uradi tuppa tuzuk d ketayotgan bu eng oddiy uslubini aytyapman men masalan tanish bilishlarda uchratladigan uslub bu e, gaplashib o'tirsang bo'lmaydimi odamga o'xshab ey mana nima qilasan e yigirma to'oq uyga kirib olib deydida tuppa tuzuk zokir <laughs> bo'lib o'tirgan odam o'ziga o'xshatib g'ofil qiladi endi agar yomonroqi bo'lsa undan battar masalan oshihasi gunohga tortadi uni yuqorida aytganimizdek ey mazza qilib yoshligingda deydi o'ynab kulib o'tirsang bo'lmaydimi nima balo qilib yuribsan sen deb zokirni g'ofilga chiqaradi hmm? hayotni qadrini bilmay deydi yoshligingni zoya qilib guldek umringni xazon qilib nima zarar senga shu narsalar deydi tinchgina o'tirsang bo'lmaydimi deb gunohga qaratib ikkita g'ofil kelib olib zokirni undaydian shunaqa qilbdeya bitta odam beshtaga g'olib kelolmaydi bilinglar iblis aytyapti bu gapni ho'p beshta qayerdan chiqdi endi hop bitta kim zokir iblis aytyaptiki bitta bu zokir beshta odamga g'olib kelolmaydi beshta qayerdan chiqdi beshta shu yerdan chiqdiki ikkita g'ofilni olib keldinglaru sizlar ikkita g'ofilni odam anau ikkita g'ofil bilan ikkita shayton ham bor yana ikkita g'ofil to'rtta g'ofil bo'ldimi bular to'rtta g'ofil bo'ldi endi beshinchisi kim haligi ki zokirni ham shaytoni borku o'zi o'zi zo'rg'a yuruvdi u bechora zokir o'sha shaytonni yengib u beshinchi shayton u iblis aytyaptiki beshtaga qarshi chiqa olmaydi deyapti ko'ryapsizmi qanaqangi reja bilan ish qiladi yana takror aytyapmiz mana qarang o'zi mana yerda tuppu tuzuk zikr qilib o'tirgandi bu odam uni o'zini shaytoni bor o'zida ham to'g'rimi hammani shaytoni bor o'sha bechora zoki o'sha shaytonni yengib zo'rg'a ibodat qilib o'tiradi man yerda endi bitta shaytonni zo'rg'a yengib o'tirsa an ikkita odam shayton kelyapti oshnasi uni nima qilyapsan deyapti kelyapti uni oldiga yo'ldan urgan u u ikkita odam g'ofil bilan ikkita odam shayton bilan yana kim bor ularni yelkasida ikkita jin shayton bor ikkita g'ofil yana to'rtta g'ofil bo'ldimi ularni beshinchi g'ofil kutib o'tiribdi keldinglarmi deb beshta bo'ldimi beshta g'ofilga mana qarshi chiqaolmaydi deyapti bechora zokirni ham ana keyin beshinchi g'ofil qilishadi yoki oltinchi to'g'rog'ini aytsak oltinchi mana bechora mana hozir beshta g'ofil shayton keyib oladida maa tuu tuzuk o'tirgan mana oltinchi zokirni uni ham g'ofil qilishadi hozir mana bu narsalarni odamlar aytyapmiz o'ylamay qo'ygan oddiy sanaydi masalan aytyapmiz odamlar istaydiki hozir siz chiqsangizda ular bilan shu gap berib o'tirsangiz hal ahvol so'rashib o'ylashmaydiki şey, masalan menga o'xshagan bir, bir kamida yigirmata odam bo'lsa tasavvur qilaylikda har biri bilan bir, bir soatdan gap berib o'tirsa boshqa ish qilmaslik kerak bo'ladiku to'g'rimi har bitta odam istaydiki siz chiqsangizda u bilan hal ahvol so'rab onang yaxshimi otang yaxshimi bolang yaxshimi xotining yaxshimi bir soat gap berib o'tirsangiz ha shuni istaydi sizdan yigirmata tanish bo'lsa ham deyapman misol aslida yuzlagan tanishi bo'ladi bitta odamni masalan yigirmata tanish bo'lsa ham ayting ana shu yigirmata tanishni har <laughs> biri bilan siz bittadan bir soatdan gaplashib o'tirsangiz yigirma soat kuniga siz hech ish qilmay g'ofil bo'lib o'tirishingiz kerak bo'ladiku qanaqa qilib keyin siz ilm olasiz qanaqa qilib ilm tarqatasiz o'ylamaydi uni ana shu hozir mana o aytayotgan gap aytyaptiki ikkita g'ofilni ushlashtirib tanishtirib qo'yinglar bir biri bilan deyapti borsinda uchinchisi odamni keyin u yo'ldan ursin deyapti mana bu yana aytyapman eng muboh suratida hali bu ha, uni hali harom uslubida qancha odamni haligi haromga tortadiganlar bor yana agar bir joyda bir jamoat to'dalanganini ko'rsanglar deyapti qarang sizlarga zarar beradigan ishni işte, qilayotgan bo'lsa ular ya'ni iblislarga yoqmaydigan ishni işte, qilyapti bir joyda bir to'p musulmon masalan o'tirib olib ollohni zikr qilishyapti masalan musulmonlar muzokara qilishyapti mana amri ma'ruf qilyapti nahiy munkar qilyapti din o'rganyapti masalan ana shunaqa qilayotganini ko'rsanglar deyapmi ularni tarqatib yuborishga kuchlaring yetmasa qarang o'zi birinchidan demak tarqatib yuborishga harakat qilar ekan qanday qilib desa haligi uyqusi kelib ketaveradi boshqa qiladi har xil yo'l bilan tarqatib yuborishga harakat qiladi davrani kerak bo'lsa qarang kerak bo'lsa yetti uxlab tushizga kirmagan muammolarni eslatadi sizga shayton o'shanda e tur deydi paloncha ishni qilib qo'ygan eshigdan chiqib ketganedi deydi shunday aytasizki e rostdan o'sha esimdan chiqib ketgandi hozir shu esimga kelganday qilib qo'yay deysizda shundoq ilm majlisidan turib ketganingizni bilmay qolasiz ko'ryapsizmi shayton eslatadi ham kerak bo'lsa sizga bir ikki hafta avval esizdan chiqib ketgan ishni eslatadi keyin siz nima deysiz shu esimda borida qilib qo'yay deysizda shundoq turib ketasiz hozir esimdan chiqib ketadi deysiz turibdi shaytonga ana maqsadiga erishdi keyin demak birinchi o'rinda ana shu yerda tarqatib yuborishni istaydi shayton ilm majlisini endi agar tarqatib yuborishga qodir bo'lmasa ularga siz ularni o'zlaring ularni o'zlarini jinsidan bo'lgan bekorchi insonlardan foydalanyapti ular tarqatib yuborishga mana ko'ryapsizmi odamlar hozir bilmaydi gapirsangiz xafa bo'ladi siz endi zokir biz g'ofilmi deydi men o'zimni zokir demayman sizni g'ofil ham demoqchi emasman lekin shunday bo'lib qolmaylik deb gapiryapmiz siz shunday bo'lib qolmaylik nima bo'lsa ham masalan qo'ldan kelgancha dars qilib o'tiribdimi bitta joyda bitta odam men o'zimni aytmayapman kim bo'lsa ham kim bo'lsa ham borib o'sha yerda vaqtini olmang uni shayton orqangizdan sizni itaklayapti nima qilyapsan ey deb kirib keladi masalan xususan hujra turganmiz mana yetti yil ana shu eng qiynalgan narsamiz mana shu bo'ladi tuppa tuzuk bunday das qilib o'tirgan joyingizda taq eshikni ochib nima qilyapsiz kirib kelaveradi masalan e zerib ketdik o'tirng gapiraylik deb kirib kelaveradi nima qilasiz endi uyingizda o'tirgan sheriginizhaydab yuborolmaysiz uni olmaysiz chiqib ket deyolmaysiz xafa bo'ladi ana shu shayton bo'ladi o'sha kirib kelgan odam u o'zi bilmaydi u shayton bo'ladi tuppa tuzuk o'tirgan joyingizda aytyaptiki sizni tarqatadi ilm majlisidan deyap. deyapti agar mana tarqatib yuborishga qodir bo'lmasanglar deyapti nima qilinglar ularga o'sha ilm majlislarida o'tirgan muzokarada o'tirgan zikrda o'tirganlarga o'z jinsidan bo'lgan bekorchi insonlardan foydalaninglar ularni ularga yaqinlashtiringlar deydi oldiga olib bor shuni deydi masalan va ularga keyin yani ular bilan shu ishlarini tashvishga solinglar deydi va odamlarga hozir shunin uchun ham bir masalan raqamingizni bergan qo'rqasiz raqamingizni bersangiz bunday bir, bir, bir savol so'rab bunday de yaxshimisiz desada savol so'rasada de. ketsa bo'ldi yaxshi hech qanaqay muammo yo'q dinni o'rganish kerak vazifamiz bu bizni yo'q soatlab telefon qiolib gaplashib o'tirgisi keladi bermasangiz keyin sizni katta olyapsan o'zingni deydi tushuntirib bo'lmaydi nima deyishga hayronsiz vaqtimni olyapsan desangiz tushunmaydi o'zing katta olyapsan ha bir yarim soat gap bersak nima qilidi deydi o'ylamaydi a menga o'xshagan bir yigirma odam chiqsa hammasi yarim soatdan gap beraylik beraylikdesa kuniga uxlamay yigirma soat gap berishga to'g'ri keladi odamni o'ylamaydi uni ana shuni aytyapti mana o'shanaqa bekor kasalchi insonlarni ularga yaqinlashtiringlar ularga keyin ishlarini ular bilan sizlar tashvish tug'diringlar deydi vaqtini olinglar deydi yani xullas hamma ishga o'zini ana shu oshnalarini boylab qo'yinglar deydi hamma ishga mana umur aqronaha hamma ishga o'zini oshnasini tayyorlab qo'yinglar ya'ni nima yaxshilik qilmoqchi bo'lsangiz bilingki shayton o'sha ishga oldizdan chiqadi to'sgan ya'ni o'zi chiqa olsa o'zi chiqadi o'zi chiqolmasa odamlarni olib chiqadi oldizga inson shaytonlarni ya'ni u shaytonlar hammasi dushmaniz bo'lishi shart emas do'stingiz ham bo'ladi kerak ya'ni hamma odamga uni istagi va shahvati eshigidan kiringlar deydi ya'ni o'rganinglar o'tgan darsda aytdikku buni inson psixologiyasini o'rganadi iblis qani nimani yaxshi ko'radi bu nimani xohlaydi shahvati nimaga uni ana shu joydan kiringlar deyapti mana va unga keyin o'sha nafsiga qarshi yordam beringlar o'sha shahvatiga deydi yani va unga sizlar o'sha shahvatini hosil qilishga yordam beringlar ana shu paytda qarang shayton ikki tomondan ham ish qilaveradi ya'ni nima degani bu masalan qarang masalan bir odamni ayollarga suyagi yo'q masalan bir qaddi qomatga maxsus bir qaddi qomatga ega ayolni yaxshi ko'radi shayton shuni sezadi sizdan o'rganadi psixologiyangizni boshqaini nima qiladi shunda topadi kerak bo'lsa ana shunaqangi ayolni shunaqangi ayolni topadida borib uni gijgijlaydi u o'zi ham bilmaydi menga olloh vahiy qilyapti yoki olloh bir ilhom qilyapti ko'nglimga bir yaxshilik solyapti deb o'tiraveradi u ham qo'ymaydi sizga yozadi yozadi sizga ha ovoz tashlaydi keyin rasm tashlaydi boshqa tashlaydi sen sizga keyin kelib qara deydi ko'ryapsizmi aytyapmanki shayton odamlarni unashtiradi ham kerak bo'lsa ana shunaq odamlar o'ylaydiki bir taqdir taqazosi bilan biz tanishib oldik deb o'ylaydi olloh bir taqdir qilmaganda shu tanishib qolarmidik deydi to'g'ri borliqda hamma ish ollohi taqdiri bilan bo'ladi lekin o'sha shaytonlarni ishi ham ollohni taqdiri bilan u halollikni bildiravermaydi nimaki ollohni taqdiri bilan bo'lsa yoki olloh shundan roziligini bildiravermaydi bunga bitta dalil qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallam oysha onamizga uylanishlaridan avval tushlarida osha onamiz bir e, nimada ko'tarib kelingan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bir e, kalaska nima deydi bir sarir deyilgan arab tilida ya'ni krovatga o'xshagan narsa o'shanda ko'tarib kelingan osha onamizni farishtlar bunday ko'tarib kelishgan rasululloh salllohu alayhi vasallam shunda bunday qarab turib kim Hala, bu deganlar xotiniz deyishgan hali uylanmagan bo'lganlar ya'ni raulloh sallohualayhi vasllam aytganlarki agar olloh huzuridan bo'lsa bardavom qilsin deganlar endi qarang aslida payg'ambarlar shaytondan tush ko'rmaydi tushlari ollohdan bo'ladi payg'ambarlarni to'g'rimi lekin shunday bo'lsa ham tushlariga kirgan ayolni rasululloh sallallohu alayhi vassallam hammasi olloh huzuridan bo'ladi deb o'rganlari yo'q qarang mana ko'ryapsizmi agar olloh huzuridan bo'lsa alloh bardavom qilsin deganlar ha ya'ni shuni nikohimga bersin deganlar ha olloh huzuridandi rostdan ham raslulloh salllu alayhi vasallamga nikohlandi oysha onamiz endi men aytayapmanki rasulullohdan keyin boshqa odamlarni tushiga shayton ham olib kirishi mumkinmi ha olib kirishi mumkin kerak bo'lsa shayton kirib sizga tushizga ko'rsatib bitta ayolni masalan yoki bitta ayolni tushiga bitta erkakni ko'rsatib mana shu seni kelajakdagi ering bo'ladi ham deyveradi yoki bitta ayolni sizga ko'rsatib tushizga mana shu seni kelajakdagi xotining bo'ladi ham deyveradi uyg'onib ketasizda keyin tabiiyki o'shani xotin qilishni xohlab qolasiz yoki o'shanga tegishni xohlab qoladi ayol kishi masalan keyi u bilan gaplashay deydi ko'ryapsizmi bu shaytonni qo'lidan keladi ana shu uchun rasululloh sallallohu alayhi vassallamo' tushlarida olloh huzuridan bo'lsa bardavom qilsin deganlar har qanday uchrashib qolishlar demak olloh huzuridan bo'lavermaydi ana shu uchun ham bitta ayol bilan bitta erkak uchrashib qolsa tanishib masalan yoki bitta ayol bitta erkak bilan uchrashib qolsa tanishib birdan u xotin qilib olvermaydi yoki birdan ergaerga tegib ketavermaydi uni er deb buni mana alloh allohdan so'rash kerak rasululloh salll alayhi vasallam so'raganlaridek olloh huzuridan bo'lsa bardavom qilsin shaytondan bo'lsa olloh yiroq qilsin daf qilsin mana yani shunday deb duo qiling mana shunda ma'lum bo'ladi kimdanligi u xullas mana hozir mana shuni hamma narsaga irodasi tomonidan kelinglar mana nimani siz yaxshi ko'rasiz o'rganadi ular buni shahvati tomonidan kelinglar keyin unga o'shanga yordam beringlar deyapti mana uni hosil qilishligiga unga madadkor bo'linglar deyapti mana agar olloh ularga shaytonlarga sizlarga sabr qilishlikni buyurgan bo'lsa sizlar bilan sabrda musobaqalashishlikka buyurgan bo'lsa ya'ni qarshi chiqishlikda sizlar bilan chegaralarni ularga olloh himoya qilishlikka buyurgan bo'lsa sizlar ham xuddi shunday sabr qilinglar ular bilan sabrda musobaqalashinglar sizlar ham ular bilan chegaralarda turishlikda musobaqalashinglar ya'ni haligi oyatda aytyaptilar alloh taolo oyatda aytdiki iymon keltirganlar sabr qilinglar sabrda bir birlaringdan o'zinglar ya'ni shaytondan kuchli bo'linglar sabrda va murobatada turinglar murobata nima degani edik himoyada nimani himoya qilamiz qalbni yuqorida aytilngan ko'z quloq til a'zolarni chegaralarini qattiq himoya qilamiz shayton o'sha yerdan qalbga yetib olishligidan endi shayton o'zini askarlariga aytyaptiki agar ular shunaqa qilishlikni olloh ularga buyurgan bo'lsa sizlar ham shunday qilinglar deyapti sizlar ham ya'ni tinimsiz sabr qilib ularni yo'ldan ozdaishni davom etaveringlar sabrda sizlar ulardan ustun bo'linglar shuning uchun aytdikku siz zerikib ketarsiz shaytonimiz zerikmaydi sizni bezorangiz chiqib ketar shaytoningizni bezorisi chiqmaydi ana shu musobara degani sizdan o'tishga harakat qiladi sizni adashtirishlikka sabr qilishda sizdanda kuchlik sabr qiladi u uzoq ish qiladi robitu degani murobata ana shu chegaralarni egallashga harakat qiladi ya'ni u nimadek chegaralar quloq ko'z a'zolar ya'ni qalbga olib boruvchi chegaralar va sizlar har vaqt odamzodda fursatdan foydalaninglar shahvat paytidan uni masalan g'azab paytidan foydalaninglar insonni masalan haligi shahvat vaqti bo'ladi o'zini bu bor narsa yani, insonni shahvat vaqti bo'ladi turib turib bir qayudan shahvat qo'zib qoladi o'zi ham bilmaydi odam ana shu paytda shayton hamma fitnani soladi boshizga qarab turadida qo'pol qilib aytsa ham misol bo'lsada masalan ayollarda haligi hayz kelayotgan vaqti ma'lum bo'ladiyu oyni masalan beshinchisida hayzi keladi ana shunga o'xshab ba'zi erkaklarda ba'zan shahvat qo'ziydigan bir jini qo'ziydigan vaqti ham bo'ladi hamma vaqt ham qo'ziydi shahvat o'zi lekin ba'zida haligi battar qo'ziydi o'zi ham bilmaydi nimaga unaqa bo'ladi turib turib battar qo'zib ketadi shavat ana shu payti poylaydida bittasini topib keladi ana shuni poylanglar deyapti iblis mana qarang va g'azab paytini poylanglar <laughs> g'azabiz chiqqanda siz o'zingizni yo'qotib <laughs> qo'yishingizni biladi keyin g'azabiz chiqqan paytda sizni mana birovga <laughs> zulm qilib qo'yishga undaydi g'azabim chiqdi deb turib xotiningizni taloq qilib yuborishga undaydi kyin pushymon qilib o'tirasiz g'azabim chiqdi deb birovni <laughs> urib o'ldirib qo'yasiz masalan masalanana shung uchun muso alyhisalom halg galari chiqib ketbirovni o'ldirib qo'ygan paytlarda shaytondan dedilar ui ko'ryapsizmi shuncha payt demak muso alayhissalomni yo'ldan olmagan u shayton g'azabi chiqqanda foydalangan bir yo'ldan urib qo'ydi kishini iblis aytyaptiki sizlar odam bolalarini mana shu o'rinlardan katta o'rinda ovolmaysizlar eng iblis ovlagan o'rni mana shu g'azab va shahvat o'rnida bilinglarki odamlardan shunday kishilar borki unga shahvat g'olibroq ya aytganimizdek masalan suyagi yo'q xotinlarga endi tabiiy shu tomondan keladi sizga u ba'zi odamlarda bo'lsa g'azab zaifroq shahvati kuchlida ya'ni g'azabi zaif unga sizlar ana shu paytda shahvat yo'lini tutdinglar ko'ryapsizmi sizga bu paytda haligi jahlingizni chiqarib keyin bir narsalar qilib yuborishligingizni buyurmaydi shayton chunki biladi jahliz chiqib unaqangi darajada buzib yuboradigan jahliz yo'q sizni hech sizni jahliz paytingizdan foydalanmaydi shayton sizni shahvatiniz bor shahvat paytizdan foydalanadi va unga g'azab yo'lini qo'yinglar deydi g'azabini chiqarib yotmanglar uni deydi chunki hamma tomondan sizga hujum qilaversa shaytondanligi bilinib qoladida odamga shuning uchun shayton nima qiladi uni o'sha g'azab paytida o'zini jilovlaydigan qilib qo'yadi qo'yadi uni tinch qo'yadi g'azab paytida ana shundan aldanadi odam masalan qarang bitta odam bor shahvat paytida o'zini tutolmaydida g'azab paytida o'zini tutadi ana shu paytda aldanadi bu bechora o'ylaydiki men irodani o'zim qo'lga olib olganman menydi qanaqa qilib qo'lga ol olgansiz irodangizi desa aytadiki mana men deydi jahlim chiqib ketsa ham o'zimni bosib ola olaman deydi ko'ryapsizmi shayton qanaqa aldaydi odamni jahli chiqib ketsa o'zini bosib olishligiga qo'yib beradi chunki uni aldash uchunki shahvating chiqib ketsa ham ana shunday sen o'zingni bosib olasan deb aldash uchun uni keyin shahvatini qo'zg'aadi ha desam men deydi o'zimni bosib ola olaman bilaman o'zimni men deydi aldanadi ana g'azabim chiqqanda bosib oldimku deydi ba'zilarda esa aksi bo'ladi masalan unga g'azab saltanati sultoni unga kuchliroq g'olib bo'ladi jahli chiqsa hech kimni tanimaydigan bir jinni bo'lib qoladi masalan hop endi sizlar unga shahvat yo'lini bo'sh qo'yinglar deydi qarangunga o'sha g'azabga bo'lgan yo'lni deyapti kan ya'ni bo'sh qo'ymanglar sizlar unda shahvat yo'lini unga bo'sh qo'ymanglar va o'sha chegarani unga bekor qilmanglar ya'ni bo'sh qo'ymanglar chunki kimiki g'azab vaqtida nafsini tutolmasa deydi qarang u shahvat paytida nafsini tutolmasligi bataria bo'ladi ya'ni bunda endi qo'ymanglar shahvatiga shahvatigaham deyapti yuqorida qo'yib berdiyu endi qo'yma deyapti lekin agar bitta odam g'azab paytida o'zini tutolmasa deyapti buni sen shahvat paytida ham qo'yma deyapti o'z holiga nega chunki g'azab paytida o'zini tutolmagan odam shahvat paytida batariqa o'zini tutolmaydi rostdan bu narsa chunki g'azabda odamga yoqimlilik yo'q g'azab odamni o'ziga ham yoqmaydi to'g'rimi endi o'ziga ham yoqmagan narsasida o'zini tutolmayapti iroda qilolmayapti bitta odam o'ziga yoqaydigan shahvatni qanday o'zini iroda qila oladi u ana shu uchun iblis aytar ekan g'azabda o'zini tutolmayaptimi bo'ldi unga shahvatni ham tutolmaydi buyuraveringlar degan ya'ni ana uni g'azabi bilan shahvatini nikohlab qo'yinglar ya'ni boylab qo'yinglar gaza ham g'azabi chiqsin yani, ham shahvati kelsin ko'ryapsizmi ana endi hamma kasofat ana shundan boshlanadi ko'rasiz shahvati keladida masalan qarang shahvati keladida bir nomahram bilan yuradi masalan o'ynashni qiladi boshqa qiladida shahvat qo'zidayu endi ertaga xotini biladi uni janjal qiladi boshqa qiladi keyin xotiniga -ke g'azabini sochadi urgan tepkan xotinini sindirgan taloq qilgan ana shunaqa bu tomondan ham kelyapti ko'ryapsizmi bu tomondan ham kelyapti keyi mana ikki tomondan ham uni birini boshqasiga aralashtirib beringlar deydi ya'ni haligi kokteyl qilib beradi sizga ham shahvat ham g'azabdan beradi va uni shahvatga chaqiringlar g'azab bobidan deydi keyin nima qiladi xotiniga g'azab qiladida bitta o'ynash bilan yurib ketadi masalan qarasangiz ko'ryapsizmi qanaqangi harob qiladi odamni va shahvat yo'lidan g'azabga chaqiringlar shahvat yo'lidan g'azabga g'azab yo'lidan shahvatga chaqiringlar deydi de de. ya'ni xullas ikkalasini bir biriga ishlatinglar deydi bilinglarki sizlarga bani odam ichida mana shu quroldan da kuchli qurol yo'q ya'ni ikkita qurol nima bo'ldi u g'azab va shahvat men ularni chunki ota bobosini otasi bilan onasini shahvat bilan jannatdan chiqarganman deydi rostdan mana shahvat deganda faqat haligi farz shahvat emas qorin shahvati ham bor shu qorin shahvatidan sababidan jannatdan chiqdilar odam alayhissalom va ularning bolalari o'rtasiga men adovat ruhini tashladim g'azab sababdan a a qobil g'azab qildida ukasini o'ldirdi to'g'rimi g'azabdan mana yusuf alayii akalari mana qarasangiz g'azabdan jahldan arazdan rashkdan va hokazo o'sha bilan men ular siylay rahmini uzaman ya'ni g'azab bilan qonlarini to'kaman g'azab bilan o'sha bilan men odam bolalarini birini boshqasiga o'ldirtirdim derkan iblis ya'ni bilinglarki g'azab odam bolasining qalbiga tashlangan bir cho'x' va shahvat ham xuddi shunday bir olov uning qalbidan qo'ziydi olovni suv bilan o'chirilinadi namoz bilan zikr bilan takbir bilan o'chirilinadi endi aytmoqchiki ana shu uchun sizlar odam bolasiga g'azabi chiqqan paytda shahvati qo'zigan paytda ana shu ishlarni qilishiga yo'l qo'ymanglar tahorat qilishiga namoz o'qishiga boshqaga yo'l qo'ymanglar chunki bunday qilsa u undan g'azab va shahvat olovi o'chib qoladi shuning uchun ham payg'ambarlari ularga buyurgan g'azabi chiqqan paytda mana shuni qilishlikni mana hadisda aytgan g'azab bu odam bolasining qalbiga tashlanadigan bir cho'q ko'rmaysizlarmi uni ko'zi qizarishini va tomirlari ishishini deganlar ya'ni g'azabi chiqqanda odam ko'zi qizarib tomirlari chiqib ketadiyu ana shu narsani o'chirish uchun kim shuni his qilsa tahorat qilsin degan payg'ambarlar bularga sizlar esa uni tahorat qilishga yo'l qo'ymanglar ana shu uchun ko'rasiz gohida mana shunaqa qilib pishqirib yotgan odamni oldiga borib ey o'zingni bos bor chiqib kirib yuvinib qo'nib chiq tahorat qilib namoz o'qi desangiz e bor deb sizni ham urib ketadi ko'ryapsizmi shayton qo'ymaydi an shu tahorat qilishga asli rostdan hozir bori bunday ustidan bir paqir suv quyib tahorat qilib kelib namoz o'qisa o'zini bosib oladi yoki hamma yoqni buzib yuboraman deb haligi shahvatni qo'zib yotgan odamga ham ey o'pkangni bos bor kirib bir yuvinib qo'yinib chiq salqinlaysan ozroq shahvating o'chadi desangiz ey sizlarga osonda deb yoqmaydi ana shuni qilishlik keyin bir gunohni qiladi manan shuni aytyapti va rasululloh hadisda aytganlar mana innama tutfa un bilma deganlar olov suv bilan o'chiriladi ya'ni g'azab shahvat bir olov uni o'chirmoqchi bo'lsang suvdan foydalanishing kerak mana alloh taolo shuning uchun ham ularga sabr va namoz bilan foydalanishlikni buyurgan ya'ni sabr va namoz bilan yaxshiliklar kelishligiga sabr qilib foydalaninglar va g'azab yoki yomonliklar ketishligiga deyilgan endi iblis aytyaptiki sizlar ana shu narsalar bilan ham odamlar o'rtasida to'sqinlik qilinglar namoz o'qimasin sabr qilmasin ha hozir shua sabrdan gapirsangiz ham yoqmaydi odamlarga sizlarasabr sabr deyish osonda deb birdaniga boshlaydi shaytondan u u namozlarni ham ularga unuttiringlar deydi ularga shahvat g'azab bilan foydalanaveringlar sizlarni eng kuchli qurollaring bu yerda g'aflat irgeşiş. Irgeşiş. Yani yani va havoyga ergashish havoga ergashish ya'ni havoga degani havoi nafsiga ergashtirish odamni eng kuchli qurollaring eng mustahkam va ularni eng kuchli quroli bo'lsa deyaptiekan odamlarni eng himoyalik quroli ollohni zikr qilish shuning uchun qo'ymanglar allohni zikr qilishligiga havoi nafsiga xilof qilish qo'ymanglar havo nafsiga xilof qilishligiga agar kishi havosiga xilof qilayotganini ko'rsanglar uni soyasidan ham qochinglar unga yaqinlashmanglar deydi iblis nima uchun chunki aytdikku bunaqa odamga gunoh qildirib qo'yib iblis pushaymon şey bo'ladi gunoh qildiradi qildirmaydi emas mumkin qiladi gunoh lekin gunohni orqasidan shunaqangi savob qiladiki gunoh qilmasa u u savobni qilmasdi u ana shu uchun iblis aytadiki qo'y u shuncha yurgani ham yaxshi uni deydi ertaga hozir bir gunoh qildirsang o'n barobar qilib savob qiladi orqasidan bu deydi qo'y shuning uchun yaqinlashma soyasiga ham deydi Yaqlaşma, maqsad qisqasi xullas gunoh masiyatlar ana shunaqangi bir qurol va bir madaddir bandaga qarshi dushmaniga madaddir hozir biz shu mavzuni o'qiyotgandik shundan kirib ketdik mana iblis dushman qanaqa qilib odamni qalbini ko'zini qulog'ini tilini qo'lini oyog'ini egallaydi vakeyin uni zaif nuqtalaridan foydalanadi g'azabidan shahvatidan insonga hujum qilishlikka foydalanadi va ana shunday qilib nafsga qarshi foydalanadi undan va masiyat sababdan mana shu iblis ularni egallaydi va odamni o'zini quroli bilan unga urishadi odamni o'zini a'zosi bilan odamni o'ziga qarshi chiqadi mana bu g'oyatda bir johillikdir shuning uchun ham a arablarda aytilinar ekanbitta qoida bu mana shuni bilib oling dushmanlar johilga erisholmaydilar johil o'z nafsiga erishtirgan narsachalik biror narsaga erisha olmaydilar ya'ni ba'zi odamlar borki dushmanlari uni unga olmayotgan zararni johilligidan o'ziga o'zi yetkazadi ko'ryapsizmi shunaqangi johil odamlar bor dushmanlari unga olmayotgan zararni ahmoqligidan johilligidan o'zi o'ziga yetkazadi misol tarzda aytamiz misol tarzda mana hozirgi kunda mana jihod maydonlarida qarasangiz yoki davat sohasida ham ba'zi o'sha takfirchilarda qarasangiz ummatga kofirlar yetkazolmayotgan zararni takfirchilar yetkazadi hammani chiqadi kofir deb o'ldiradi u kofir ichimizga kirib bizni o'ldira olmayotgan joyda kofir ichimizga kirib bizni o'ldira olmayotgan joyda takfirchi kelib bizni o'ldirib ketadi ko'ryapsizmi dushman berolmayotgan zararni bir johil o'zimizni ichimizdan bizga bera oladi yoki davat sohasida ham mana bitta odamni ko'rasiz da'vatga chiqadi boshqa qiladi johilligidan o'ziga o'zi go'r <laughs> qozadi hamma bilan urushaveradi masalan qarasangiz kerakmas narsani chiqib gapiraveradi o'chakishib haqni aytayapman deb o'ylab hammani yomonlaveradi qarabsizki hammani o'ziga dushman qiladida uni mana yerda davlatlar eshitma deb yotib odamlarga eshittirmaydigan qilolmayotgan paytida eshitmaydigan qilolmayotgan paytda o'zini o'zi odamlar ni eshitmaydigan qiladi hammani yomonlayverib so'kaverib urushaverib masalan shunaqa qilib mana johil odam mana shunaqa bo'ladi ana shunaqa ahmoq bo'masligi kerak hozir bu yerda aytyaptilarki iblis ham xuddi shunday iblis o'zini qo'li bilan kelib bizni qo'limizni qayirib gunoh qilolmaydi qildir olmaydi iblis o'zini ko'zi bilan kelib turib bizni ko'zimizga kirib gunoh qildir olmaydi iblis o'zini tili bilan bizga gunoh qildira olmaydi o'zimizni ko'zimiz o'zimizni qulog'imiz o'zimizni tilimiz qo'limiz oyog'imiz bilan bizga gunoh qildiradi bu odamni johilligidan bo'ladi dushman johilga shunday zarar beradiki deyilyapti zarar berolmaydigan narsasini dushman johilga johil o'z nafsidan o'ziga o'zi zarar beradi ana shuning uchun ham ajoyibotlardan biri banda gohida o'z kuchi bilan o'zini o'zi xorlashga harakat qilayotgan bo'ladi qarasang holbuki u o'zini o'zi ikrom qilyapman deb iddo qilib turadi yana tushunyapsizmi yana aytyaptiki shunaqa odamlar borki tirishib yotibdi men deydi o'zimni izzat ikrom qilishim kerak ya'ni u yuqori darajaga erishaman men katta odam bo'lib ketaman ajr olyapmanmi deb yotadi de bir odam gohida holbuki bor kuchi bilan o'zini o'zi xorlashga harakat qilayotgan bo'ladi masalan aytyapmiz hozir bitta odam odamlarga ollohni tanitish kerak bo'lgan paytda chiqib turib bir odamni shaxsiyatini yomonlasa shaxsiyatini odamlar buyuklab turgan odamni shaxsiyatini bir shayxlarni yomonlab yotdi hozir qarasangiz mana ba'zi odamlar ana shunaqa odamlar nima qiladi o'zini o'zi go'yoki izzatga erishtiryapman deb hammani oldida o'zini o'zi xor qiladi odamlar uni ko'tar ko'tar qirib yurgan joyida odamlar uni endi uni tashlab yuboradi bu mahir odam ekan bu deydi johilligidan odamni bu narsa ya'ni o'zini xorlaydi deyyapti bor kuchi bilan o'zicha o'zini men izzat qilyapman ikrom qilyapman deb o'ylaydi va o'z nafsini eng yuqori bir martabalariga nasibalariga sharafli bir martabalarga erishishlikdan mahrum qilishga harakat qilib yotadi yana u o'zicha -uz o'zini -uz o'ylaydiki nafsimni ulushiga men erishtirishga harakat qilyapman deb o'ylaydi ya'ni o'zini mahrum qiladi holbuki men o'shanga erishishga harakat qilyapman deydi abua man hozirgi kunda aytyapti saroy odamlar oldida haqni aytib obro' topaman deb hammani so'kkan haqoratlagan boshqa qilganda a endi buni haqni aytib men izzat topyapman deb o'ylaydi tushunmaydiki o'zingni o'zing odamlar oldidagi nasibangni mahrum qilyapsan bor kuchini o'zini nafsini haqirlashga o'zini nafsini xorlashga oyoq osti qilishga sarflab yotgan bo'ladi o'zicha yana o'zini aytadiki men nafsni oliy qilib ko'tarishga nafsni buyuklashga harakat qilyapman deydi ba'zi taraflar xutbalarda aytar ekanlar qancha o'zini xorlab yurgan odamlar borki o'zicha o'zini men izzat ikromga erishtiryapman deb o'ylaydi qancha o'zini zalil qilib yurgan ya'ni oyoq osti qilib yurgan odamlar borki o'zini aziz qilyapman deb o'ylaydi o'zini nafsini qancha xorlab yurganlar borki buyuklayapman deb o'ylaydi o'zini nafsini qancha haqqini rioya qilyapman deyayotganlar borki o'zini nafsini zoya qilib yurgan bo'ladi kishiga johilligi kifoyadir o'z nafsiga qarshi dushmani bilan birga bo'lishligi uchun natijada dushmani unga uning o'zini fe'li bilan shunday zararlarni beradiki dushman o'zini fe'li bilan unga berolmayotgan zararlarni beradi bitta ajoyib bir qonun bu narsa buni tushunib olish kerak odam johil bo'lsa deyilyapti dushman unga o'zini qo'lidan shu johilni ya'ni shunday zarar beradiki o'zi berolmayotgan zararni beradi dushman mana buni hozir aytdik johillar shuning uchun ham mana o'ziga o'zi zarar qiladi mustaan xullas maqsad tushunarli bo'ldi mana gunohlar ana shunaqa odam shunaqangi ahmoq qilib qo'yadi ko'zini ko'r qulog'ini kar qilib qo'yadi johil qilib qo'yadi natijada odam o'zini izzat qilyapman deb o'zini xor qilib yuradi mana shunaqa va o'ziga qarshi dushmaniga madad beradi shu yerda to'xtaymiz keyingi bo'lim yana gunohning uqubatlaridan biri bandaga o'z nafsini unutishligiga sabab bo'lishligi haqida ekan keyingi darsn shu yerdan davom ettiramiz